Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Honor kompaniyasi iPhone 13 stildagi kameraga ega eng arzon smartfonni taqdim etdi. Bugungi videoyimiz shu haqda bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Sizlar bilan ustech, qani bo'lmasam, boshladik. Honor kompaniyasi o'tgan haftada o'zining yangi Play 35G smartfonini ortiqcha dabdabalarsiz taqdim qilgan edi. Qizig'i shundaki, mobil qurilmaning orqa tomonidagi kamera moduli o'tgan yilgi chiqarilgan iPhone 13 smartfonini eslatib yuboradi. Honor Play 35G smartfoni 6.5 duyumli HD+ rezolyutsiyadagi LCD displeyga ega bo'lib, ekran yuqori markazdagi tomchi shaklidagi tirqishda 5 megapikselli selfie kamera joylashgan. Orqa tomondagi 4 burchak modul esa diagonal joylashgan 13 megapiksel kamera va LED chiroqni o'z ichiga oladi. Qurilma Snapdragon 480 Plus 5G chipsetida 4 va 8 GB LPDDR4X turidagi operativ xotira bilan ishlaydi va u 128 GB doimiy xotiraga, shuningdek qo'shimcha xotira uchun microSD karta uyasi ham mavjud. Uning 5000 mAh batareyasi esa 10 Watt tezlikda USB-C porti orqali quvvatlanadi. Ta'kidlash joizki, smartfonda hozirgi kunda yo'qolib borayotgan 3.5 mm audio jack uyasi ham mavjud. Honor Play 30 telefoni Android 11 ga asoslangan Magic UI 5 grafik qobig'i o'rnatilgan holda qora, havorang, oltin rang va oq ranglarda keladi va u xususiyatlariga mos ravishda 1099 yuan, 162 dollar narxida Xitoyda sotuvga chiqarilgan va unga hozir oldindan buyurtma berish mumkin. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.